Birinchi. Sulton, nima yeyapsan, Sulton? Somsa. Somsam. Somsa deyishladimi? Assalomu alaykum, dadajonim mehribonim. Yaxshimisan, ulim, mazam zo'rmi? Xudoga shukur, zo'r, o'zimiz zo'rmasa. Yaxshi, qon, nima gaplar? Men kecha kuni ishlab kelyapman, ana. Ha, Bu tug'ulaman. Jurayam jon. Desa ko'zlari Voyni ham urdi-da. Olib qo'ying qo'lidan. Voyni ham urdi. Ahmad bitta ko'tarib yuribdi ekan. Ha? Ahmad bitta. Qachon? Mana uy ichida. Uyga kelibdi. Oo. Nima ukang o'ynaydi. Voy, ne? Dedim. Ben. O'zar. Boring mana shu yerga. Meni bir o'yim. Uryapti. Voy, voy, voy. Aka, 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 aka. Nima gap, Sulton buva? Nima? Oh, Nima gaplar, zo'rmasa? Najot kelgan bugun. Najot kelibdi. Xotinni tug'ilgan kuni bugun kelibdi. Ha, O'ng, vola, $1000 berib turing degan. Men aytdim, yo'q. Bor, ana tarelka mana qur. Safar. Nima edi bu? Kim? Safar tog'asi. Hozir bunday bo'lganda beraylik-da. 5 ta. $1000. 10 ta dollar. Nima achchiq ekan borku. 100 ta bo'lsa ham berib turaylik, mana hozirda to'g'ri keladi. 17 ta. Qachon to'yi? 21. Qarang, chaqir. Ha? Kuchga berib qo'ying. May. 21. Soy 21ga. Kimni to'yi? Ha. Ko'p. Mayli, kimni to'yi? Zaparton qizini uyga beryapti. Yosh-ku. Yosh bo'lsa-chi? Akini. Girmaydi. Nima samsa bu? Duxotga samsami, tandir samsami? Duxotga samsa. Samsa. Tadik samsa. Tandirga iloj yo'q. O'tin agar non pishirsak. Tadik. Muhammadjon. Men bitta tug'ing. Samsa tug'ing. Bo'lmaydi, o'tdi. Nima deysiz? Muhammadjon. Ko'rinyapti? Ko'rinyapti? Ha, iya. Ha. Muhammadjon. Nima qilyapsiz, Muhammadjon? Sulaymon, seni qo'y endi go'daklarday bo'lmay. Go'dak. Berganimda qo'yma sen bilasan. Muhammadjon. Ko'rmagandim. Yo'q bo'ldi. Chetlari Vakil ko'p yedim. Bitta yedim. Sizlar ko'p yedim, senikini ikkitasini ichida yedim. Oyog'i tushgan tamganda. Yo'la bor. Ya, jalab, Chakki ham qo'shaymi? jalab, ya, Bo'ldi, ne? qo'shmang dedim-ku. Mana nima? Bering endi menga. Mashina. Ey, yo'l bo'lsin. Katta jig'i keldi. Jig'i tegdiribdi. Ey, bor, ey, ey, ey. Ey, Bilmagan, ey. Vashti esdan chiqdi. Mahmudjon. Akimdan gutga nima qilib bermaysan? Tamam, aqlimga ketdi. Muhammadjon. Gapni ko'paytirmang. Muhammadjon. Aylab qo'ydi Mavlon sizni. Na bering uni quruq. Mayda. Va. O'rgash kerak ekan bitta bunga. Cho'l yapishtirgacha o'zigacha zo'r edi. Buni shu olib turgan. Choy pishirgan. Uyda, ha, uyda. Ani murch qo'shuvdimda. Achchig'i 2. Murch bilan qizil qo'shuvdim. Murch qolmadi lekin. Ha, yeyvor. Qalampir so'ganda. Achchiq qo'yamiz hozir. Hamma qo'shilasan, ha. Qo'shilmayman. Indamay tur. Nima qo'shilmayman?